Simoyi nemishqa eng oxirgi g'alaba qilg'uchi ayilna oladi. Buning sababini o'ylanib bakkan do'stlar bormi? Amaliyotda Simoyiningki g'alaba qilishidagi eng cho'ng sabablarning birisi uningki o'zining kayfiyatini nihoyat yaxshi kontrol qila olganligidir. Cho'ng ishlarni qila oladigan kishilarningki alaylik bo'lsa o'zining kayfiyatini kontrol qila oladi. Osonlikcha ochiqlamaydi, oson hayajonlanib ketmaydi. Eng muhimi hissiyotga tayinib ish qilmaydi. Etrafımız qaraydigan bo'lsaqmi, nurg'un kishilar kichikkina bir ishlar yo'liqqan vaqtda hissiyotning kayni kirib ketib, ochiqlash va yoki alohida hayajonlanib ketish sababidan xatoliklarni qilib soladi, keyindan pushaymon qiladi. Demak, bularning hammasi nima desa, kayfiyatni kontrol qila olmaganlik. Cho'ng ishlarni qila oladigan kishilarningki dal kayfiyatni kontrol qila oladigan bir iqtidor bo'lganligi uchun ular cho'ng ishlarni vujudga chiqara olgan. Çünkü konularda bir gap bor, kayfiyatini kontrol qila olgan odam dunyoni kontrol qila oladi deydigan. Kino qaraydigan bo'lsaqmi, Simoyi bilan Jugalyang naq tirikishib turgan vaqtda, ya'ni Simoyi jangi chiqmay turgan vaqtda Jugalyang nihoyat qiynalib ketadi. Nimishqa? Chunki u davlatidan yiroqlab, nihoyat uzun safarni bisib Simoyining oldiga jang qilishga kelgan. Agar u jangi chiqmay tursa, demak Jugalyang ochliq, iqtisod nurg'un tarafdan qiyinchilik uchraydi. Shu u Simoyini jangi chiqarish uchun uningga ayol kishining kiyimini so'g'at qiladi va uni haqoratlaydi. Buni ko'rgan nurg'un song'ullar, mushavirlar, hatto askarlargacha nihoyat ochiqlandi. Hozirla jang qilayli, Jugalyangni mag'lub qilayli. Buning shu tillaganlari, shu haqoratlarni o'ziga qaytirib birlaydi deb, hammasi Simoyininki bargohining oldiga kelib yig'ilib oladi. Jangi chiqimiz, bizga ruxsat bering deb turib oldi. Dal shu vaqtda Simoyi jang qilishni rad qildi va kulib turib, "Menga ayol kiyim so'qisi nima bo'pti? Bu odatdagi ish-ku" deb jangi chiqishni qabul qilmaydi. Chunki jangi chiqsalar, hayajonlanib, ochiqda chiqib qolsa, bu jang balkim Jugalyangga foydali bo'lib qolish mumkin-da. Ochiqda chiqarilgan qaror sababidan nurg'un qo'shin mag'lub bo'lib, hatto bularningki davlati xavf uchirish mumkin. Demak, dal mushdan o'ylay olganligi uchun, o'zining shu kayfiyatini kontrol qila olganligi uchun oxirida Simoyi Jugalyangni qistab, ochiqlatib, kasal qilib, o'ltirib qaytarib o'tdi. Agar uch podshohlikdagi mushdan o'xshash odam boshqarish, iyilik tiklash, kishilik munosabatga oid mazmunlarni texnik cho'nqurlab o'rganmoqchi bo'lib qolsangiz, ayrimxonaga unidor numarangizni qoldirib qo'ying. Bizningki shu Pichan nahisida 4-ayning 15-kuni naq maydon 3 podshohlik va xodim boshqarish, g'arb sayohat va iyilik tafakkuri temasida naq maydon darsimiz va mush dars orqali texnik cho'nqur mazmunlarga bilimlar ega bo'la olasiz.